qilayotgan ana shu orzu yo'lida muxlislarni ham ishontira olgan ikkita klub ishtirokidagi uchrashuvni xullas bizga super darajadagi o'yinni taqdim etishi haqida fikrlar yangrayapti. Albatta Namanganda tuman, lekin bu uchrashuvga xalaqit beradigan darajada emas. Sekin asta umid qilamiz. Kuyuklashmaydi, tuman tarqaydi. Ega bo'lish maqsadida harakatlanishga undadi desak, mubolag'a qilmaymiz. Sababi chempionatda omadsiz ishtirok etgan Navbahor hozirgi kunda bor diqqat e'tiborini mana bu qarama-qarshilikka qaratgan. Aslida nisbatan osonroq, ya'ni kubokda ketma-ket uchrashuvlarda albatta yuz ko'zida aks etayotgan hayajonni albatta o'qib oldingiz. Boshqacha bo'lishi mumkin emas. Nasab jamoasi tarkibi bizga namoyish etilyapti. Zokir Qodirov, fikrlaringizda biz hakamlar guruhiga va ikkala jamoaga omad tilaymiz. Uchrashuvga start berildi. Navbahor tarkibida futbol klubida faoliyat olib borgan u Nasaf futbol maktabi tarbiyalanuvchisi sanaladi. Panshambi qoldi, u to'pni yuqoridan yetkazdi. O'rinboyev zarba berdi Nonovga. Muxlislarning hayqiriqlarini eshityapsiz. Ikkala jamoa ham sog'inga o'xshash vaziyat Navbahorda ham bo'ldi. Endi esa ana shu hujumga javob. Yuqoridan to'p yetkazildi va bu safar menimcha chizikni to'p kesib o'tdi. G'olib G'aybullayev bizga namoyish etilyapti. Lar yopiq. Panshambi hujumni rivojlantiryapti. Bu vaziyatda Sardor Tilyakov markazga to'pni oshirdi. Turg'unboyevdan zarba. Rikoshet va darvoza bo'g'iz o'rnida. Chorak final shunday bo'lsa, final qanday bo'ladi? Finalda qaysi jamoalar bo'ladi? Va katta ehtimol bilan mana shu juftlikda yutgan jamoaning bittasi final tomoshabob bo'ldi. Va Nasaf yoshlari hujumga o'tyapti. Abduqoliqov to'pni qanotga yetkazib berdi. Qarshiliklarda hujum, zarba. Gol! Nulubar! Marko Sanoyevich raqib darvozasini ishg'ol etyapti, qadrli futbol muxlislari. Namanganda Kiranni kashf etdi. Bugun so'nggi 2 yilda O'zbekiston chempionati turlari bo'lyapti. Yangi futbolchi olib keldi va yangi futbolchisi juda ko'plab uchrashuvlarda sehrli tayoqcha vazifasini o'tab beryapti mana bunday tarzda. Marko hech qanaqa o'yindan tashqari holatda emasdi. Bu vaziyatda Ahmedov hujumga berildi, to'pni oldirib qo'ydi. Abduqoliqov borishda davom etdi, oldinga Kirig'i yetkazib berdi. 88-chi raqam esa gol urdi. Marko Stanoyevich hozir o'z hisobiga gol yozib qo'yyapti. Qayta-qayta ko'rishingiz mumkin va endi Navbahor bu yog'iga hujumlar yomg'irini yog'diradi. Endi ustunlikni tezroq o'ziga olish uchun harakat qilgandi jamoa, zarba noaniq. Turg'unboyevga sovchilar ko'paygandan ko'payyapti. Mayli, qaysidir klub qiziqayotganligi haqida bugun aytmaymiz. Sharof Muhiddinovga ham qiziqayapti o'sha klub. Mayli, hammasini egallab Bozorovga aniq yetkazib berdi Oybek. O'ng tarafda to'pni ortga qaytardi. Nasafning hujumi davom etadi. To'p yuqoridan yetkazilyapti. Abduqoliqovning zarbasi noaniq ketdi. Navbahor jamoasining keyingi taqdiri ham mana shu uchrashuvga bog'liqligi haqida ham aytilmoqda. Jamoa kubokda yurishni davom ettirsa, finalgacha yetib borsa, endi final sonadagilariga xalaqit berish uchun yetib kelgan Abduqoliqov. Navbahor 10-chi raqami zarbaga tayyorgarlik ko'rdi. To'pni boshqa futbolchi tepdi, noaniq ketdi.
rakip tanıştırılış gerek. Burçek zarbası. Jacksoni yukarıdan kurtardı. Darvozabon kaytardı. Boş yetmeye kaldı. Turgunboyev ne? Hoshimov. Jacksoni Panshanbi. Topunu Savavlevka uzattı. Rikoşet. Yine Burçek boşlandı. Oyunun ikinci kısmını Nasaf vakilleri boşlar verdi. Birinci bölümden keyin berishyapti Nabuxor ikinci taymni hücum qor boshladi. Ivan Savovyov jarima donchasiga kirib keldi. Top unda tepdi. Gol urishiga ozgina qoldi. Darvozabon qutqardi Abdulvohid Ne'matov. Navbatdagi vaziyat haqiqatida Marko Stanovichning goli hozircha Nasafga g'alaba keltiryapti. Gol qarshi hujumda kiritildi. Hücumga berilgan. Demak Ahmedov zarba, darvozabon qaytardi. Aniq zarba. Pastga bordi, shundi top va hozir darvozabon yuqori reaksiya namoyish etib berdi. Ahmedovga ham. Abdulvohid Ne'matovga ham qo'yilgan zarba yana darvozabon qaytarmoqda. Darvozabon yarim jamoa naqliga to'la mos tushadi va bugungi uchrashuvdagi voqealar rivoji o'yinni qanday yakunlanishi va borishi darvozabonlarga ham bog'liq deb mana isboti e'tibor bering. Mana bu zarba ketidan bu zarbaga darvozabonning munosabati va qoyil qolish kerak. Keyingisi bu Ivanga tashladi. Salavyov himoyachilarni aldamoqchi, yaxshi pas berdi markazga Zabihullo O'rinboyev. Jarima donchasiga kirib bordi top unda. Sheriklarni qidiryapti. Ehsoniyga yetkazib berdi tojikistonlik futbolchidan uzatma zarba darvozabon esa bu vaziyatni shunchaki kuzatdi. Nasaf Javohiri. Abdulvohid Ne'matov. Hujumda mehmonlar Bozorov yuqoridan yetkazdi va Bobur Abduxoliqovda imkoniyat. To'pni sheriga yetkazib berdi. Nasafning navbatdagi hujumi Moyevmi Bozorov. Noto'g'ri pas. O'rinboyev zarba berdi. Noaniq ketdi to'p. Yana bir marta ko'ring mana. Vaqt bo'ldi, fursat topildi. 95-chi raqamimiz hozir. Salavyov jarima donchasi yaqiniga to'pni yetkazib berdi. Panshanbi ta'qib etyapti. Top unda. Qizillar jarima donchasiga kirib kelishdi. Oxu zarba! Himoyachi to'sdi. Oh, Turg'unboyev qanday tig'iz joyda himoyachilardan shotlardan biri milliy terma jamoa darajasigacha yetgan yelka shiyotlardan biri Husudan Aluqulov. Qanday o'ynash kerak ekanligini namoyish etyapti hozir. Himoyachi raqib o'yinchisidan birinchi ulgurdi to'pga Rashqonov. Bugunda Buxorda Rashqonov eng yaxshilardan biri Ahmedovning zarbasini darvozabon shunchaki quchoqlab oldi. Ikkalasi ham kuchli zarbaga ega futbolchilar. Azim Ahmedov va Aziz Turg'unboyev. Turg'unboyevdan zarba yo'q. Ancha kuchsiz edi va darvozabon zo'rni. Panshanbi to'p yonida. Ne'matov joli devordagi futbolchilarni biroz urishishga ham ulgurdi. Azim Ahmedov ham ketdi. Bu safar Ehsoniy zarba beradi. Yuqoridan oshirdi. Himoyachi qaytarmasini amalga oshiryapti. Tilla bola bo'ladimi yo'qmi namanganliklar uchun bu futbolchi? Ko'ramiz hozir. Shohrux tepdi. Gol! Gol! Tilla bola! Shohrux Mahmud Hojiyev! Bunaqa ssenariy ko'rganmisiz? Menimcha yo'q, ko'rmagansiz. Qadrli maqsad Qashqadaryolik muxlislarni ham yig'latib yubordi-yu bu futbolchi. Gol dahshat! Super zarba! Shunchaki dahshatli yakun. O'tkirbek Yusupov yashil libosda kim deb o'ylabsam darvozabon ekan. Tumanda ko'rmay qolgandim. Jarayonni bilish qiyinroq va gol! Nasaf gol urib ketmoqda. Husayin Nurchayev tumanda katta sahnaga chiqib keldi. Tumanda katta sahnaga chiqib keldi do'stlar.
nasa futbolchisi. Mana sizga yosh tarbiyalanuvchilar. Kuzatamiz. Juda ajoyib pas, darvozabonni aldab o'tyapti. To'pni markazga yetkazib beryapti. Kim Rahmatullayevmi va Norchayev gol urib ketmoqda. Ko'ring, ko'ring. Yaqinlashtirib ko'rsatilsa yaxshi bo'lardi. Hisob 1-2. Nasaf kurashadi oxirigacha. Nasaf shunchaki qo'l ko'tarmaydi. Bilmadim, u shunga o'xshash o'yinlar bo'ladi. Va yana hujum. Hoppa! Oh, Nasaf nuqta qo'ymoqchi bo'ldi. Ammo ozgina yetmadi. Norchayev. Norchayevga atalgan daqiqalar hozir ham qanday yengil o'tib ketyapti-ya. Komilov qutqardi.